Короче, ko'pchilik yozadi bizga, mana shunday zo'r, mana shunday bilimni o'rgatish kerak yoki mana shunga o'xshagan narsani aytadi bizga. Xo'sh, biza o'rgatamiz, apparat, bularni saqlanib qilib programmasini o'zi yasayapmiz u yerda. Ko'rsatdim, har doim ham ko'rsata olmayman. Apparat, hamma narsa bor, короче. Bitta lounge apparat biz qo'ygan, eng qimmati 5000 dollarlik bitta o'sha qolgan bizda. Inshaalloh uni ham olamiz nasib bo'lsa, kam qoldi. Xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilasizlar. Chip tuningda mana o'sha Tahoe Fire'li. Hozir kuchaytirib, дополнительный o't kuchi qo'shilib, tuning qilib yasalib boryapti. Bu tayyor elektrik programmachilarga ham fayllarimiz bor. Tayyor programmachilarni programmasidan zo'rroq effekt kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Keyin noldan o'rganmoqchi bo'layotgan odamlarga 150% zo'r o'rgatamiz va onlayn xohlagan odam o'rgansin, xohlagan odam kelib o'rgansin, farqi yo'q.